otasiga, onasiga bir narsa sovg'a qilaman deb yurgan bola Xudoga yaqin bola bo'ladi u. Betonkada bir kobalt, oq kobalt de bantiklar qilib qizil bantiklar o'rab qo'ygan kobaltga, orqasiga oldiga otajonimga deb yozib qo'ygan. Birdan haligi bolani quvib qolsa, yonimizdagi ustoz, "Hoy, ta'sir, shoshmang" deydi. Qo'rqib ketaman buni vajohatidan. Ta'sir sekinroq yuring. Haligi bolalarni ushladi endi burilishda borib. Katta mashinada o'tiribmiz. Ja qimmat mashin. Haligi bolalarga borib, "Ha, bolalar yaxshimisiz? Bu bolalar qo'rqib ketyapti. Ha, aka tinchlikmi? Hech narsa qilmadik sizga." "Hech narsa qilmadilaring. Qalay, mana bu mashina zo'rmi?" dedi. Mashinasini ko'rsatib. "Ha, aka, bu zo'r mashina. Barakallah. O'zing uchun bilib qo'ylaring bolalar. Hozir senlarning oldingda tiz cho'kishga tayyorman. Sani mashinangdan zo'r mashina yo'q, chunki sen otangga sovg'aga olib ketyapsan. Mana otam o'lib ketgan. Men endi tankka haydasam ham, samolyot haydasam ham menga farqi yo'q. Sen olib ketayotgan mashinaga hech narsa yetmaydi. Rahmat etgani orqangdan quvib keldim" deydi. Otangga rahmat sani degani orqangdan quvib keldim deydi.